Assalomu alaykum. Men Baratova Ranna Shomurodovna, ijtimoiy salomatlik va umumiy gigiyena kafedrasi assistenti. Hurmatli talabalar, ma'ruzamizni bugungi mavzusi suv gigiyenasi va aholi yashash joylarini suv bilan ta'minlash sistemalariga bag'ishlanadi. Mavzumiz rejasi, kirish, suvning insoniyat uchun ahamiyati, sifatsiz suv iste'mol qilish bilan bog'liq bo'lgan patologik holatlar, ichimlik suv sifatiga qo'yiladigan gigiyenik talablar, suv sifatini tozalash usullari va suv havzalarini sanitar himoya zonalariga bag'ishlanadi. Suv insoniyat uchun tashqi muhitning eng muhim omillaridan biri hisoblanadi. Sayyoradagi barcha tiriklik suvsiz yashashi imkonsizdir. Insonning faoliyati biosferada o'tadi. Biosfera, atmosfera, gidrosfera va litosferadan tashkil topgan bo'lib, gidrosfera bu suvdan tashkil topgan. Gidrosferada 1,5 milliard kilometr kub suv bor. Shundan atigi 3%dan kamigina toza suv qolgan. Dengiz, ko'l, okean, yomg'ir suvlari bular iste'molga yaroqsiz hisoblanadi. Mavzumizning birinchi rejasi suvning organizm uchun ahamiyatiga bag'ishlanadi. Suv organizm uchun fiziologik, gigiyenik, xalq xo'jaligidagi va epidemiologik ahamiyatga egadir. Suvning fiziologik ahamiyati. Suv organizmda plastik funksiyani bajaradi, ya'ni qurilish materiali hisoblanadi. Voyaga yetganlarning tanasining o'rtacha 65-70% suvdan iborat. Yosh o'tishi bilan uning miqdori kamayadi. Shunday qilib, inson embrionida 97% suvdan tashkil topgan, yangi tug'ilgan chaqaloqlarning 77% 50 yoshda tanadagi suvning miqdori 60%ni tashkil qiladi. Turli xil organlar va to'qimalarda suvning tarkibi ham bir xil emas. Masalan, suyak to'qimalarini 20% suvdan tashkil topgan, mushak to'qimalarini 76%, biriktiruvchi to'qimalarning 80%, qon plazmalarining 82%, shishasimon tananing 99% suvdan tashkil topgan. Shuningdek, suv organizm uchun universal erituvchi hisoblanadi. Organizmda kechadigan barcha jarayonlar suvli muhitda kechadi. Suv tashuvchi vazifasini bajaradi. Organizm uchun zarur bo'lgan energetik plastik materiallarni yetkazib beradi. Suv termoregulyatsiya jarayonida, ya'ni issiqlik almashinuv jarayonida qatnashadi. Suv organizm uchun hosil bo'ladigan zaharli moddalarni chiqarib yuboruvchi yagona vosita hisoblanadi. Shuningdek, suv tanadagi kislota ishqor muvozanatlarini ham ta'minlaydi. Ikkinchi suvning ahamiyati bu gigiyenik ahamiyati. Demak, inson tanasini toza tutish, kiyim boshlarini toza tutish, o'zi yashaydigan hududlarni toza tutishda albatta suvning ishtiroki zarurdir. Shuningdek, shaxsiy gigiyena qoidalari ham hammasi suv orqali amalga oshiriladi. Aholini suvga bo'lgan ehtiyoji qanchalik yuqori bo'lsa, shu hududning sanitar madaniyatining yuqoriligidan dalolat beradi. Suvdan foydalanish. Kanalizatsiya tarmoqlari orqali 41% suv sarflanadi. Tanani tozalashga esa 37% suv sarflanadi. Ovqat tayyorlash va idishlarni yuvish uchun 6%, ichimlik uchun 5%, kir yuvish uchun 4%, uy-joy, jamoat xonalarini tozalash uchun 3%, ko'chalarni va yashil maydonlarni sug'orishda 3%, turli jihozlarni yuvish uchun bir kunda 1% suv sarflanadi. Suvning xalq xo'jaligidagi ahamiyati. Suvning xalq xo'jaligidagi ahamiyati juda muhimdir. Suvdan foydalanmasdan biron bir texnologik jarayon kechmaydi. Masalan, 1 kilogramm qog'ozni ishlab chiqarish uchun 50 litrdan 140 litrgacha suv kerak. Yoki 1 kilogramm guruchni yetishtirish uchun sug'oriladigan yer maydonlarida 400 litr suv sarflanadi. 1 kilogramm po'latni eritish uchun 20 litrdan 120 litrgacha suvning ishtiroki zarur bo'ladi. Shuning uchun xalq xo'jaligining biron bir sohasi yo'qki, bu suvsiz uni tasavvur qilib bo'lmaydi.
Suvning epidemiologik ahamiyati bu patogen mikroorganizmlar va viruslar bilan ifloslangan ichimlik suvi yuqumli kasalliklarning manbai sifatida inson salomatligi uchun katta xavf tug'diradi. Suv orqali turli xil yuqumli kasalliklar yuqishi mumkin. Masalan, TIF, paratif, o'tkin kasalligi, tuleremiya, sibir yarasi, ku istmasi, dizenteriya, vabo turli xil parazitar kasalliklar suv orqali yuqishi mumkin. Bu ko'p jihatdan suv ta'minoti, aholi punktlarini sanitar holatiga, sanitariya madaniyati va aholining bilim darajasiga bog'liq bo'ladi. Mana shunday ahamiyatga ega bo'lganligi uchun biz aytamizki, suv organizm uchun almashtirib bo'lmaydigan oziq modda hisoblanadi. Suv organizmga egzogen yo'llar bilan tushadi va endogen yo'llar bilan suv hosil bo'ladi. Egzogen yo'l bilan suv ichimlik, turli xil sabzavot mevalar va ovqatlanish bilan birga suvga tushadi va shu bilan birgalikda organizm uchun zarur bo'lgan makro mikroelementlar, tuzlar ham organizmga kiradi. Endogen yo'l bilan suv organizmda moddalar almashinuv jarayonidan, oksidlanish qaytarish reaksiyalaridan hosil bo'ladi. Organizmning suvsizlanish belgilari. Organizmda suvning kamayishi bilan bog'liq o'zgarishlar tana vazniga nisbatan agar 1%dan 5%gacha yo'qotilsa, suv tashnalik, holsizlik, harakatning cheklanishi, ishtahaning pasayishi, terining qizarishi, asabiylashish, uyquchanlik va haroratning oshishi bilan kuzatiladi. Agar 6-10%ga yetsa, bosh aylanishi, nafas qisishi, qon hajmining pasayishi, sianoz, noaniq nut va harakatning cheklanishi kuzatiladi. 11-15%ga yetganda tilning shishuvi, yutishning qiyinlashuvi, ishtu organlardagi o'zgarishlar, ko'rishning xiralashuvi, terining quruqlashuvi va xiralashuvi, og'riqli siyish va anuriyalarga olib keladi. 15-20% suv yo'qotilganda 30 gradusli haroratdan yuqori havoda halokatli hisoblanadi, ya'ni o'limga olib keladi. 25%dan oshsa esa har qanday haroratda halokatli hisoblanadi. Mavzuimizning ikkinchi rejasi suvning kimyoviy tarkibi bilan bog'liq bo'lgan patologik holatlar. Sizlarga ma'lumki, suvda, tuproqda, atmosfera havosida biror bir kimyoviy elementning kam, ko'pligi yoki umuman bo'lmasligi shu hududda endemik kasalliklarga moyillik tug'diradi. Suvning kimyoviy tarkibi bilan bog'liq bo'lgan endemik kasalliklarga endemik buqoq, ichimlik suvida yod miqdorining yetishmovchiligi natijasida qalqonsimon bezining kattalashuvi kuzatiladi. Endemik buqoq kasalligini oldini olishda albatta aholi o'rtasida osh tuzini yodlash, ya'ni har 1 kilogram osh tuziga 25 mg kaliy yodid qo'shib berish orqali amalga oshiriladi. Shuningdek, bolalar muassasalarida qo'shimcha ravishda yod tabletkalari berish tavsiya qilinadi. Ratsional ovqatlanish qoidalariga rioya qilish talab qilinadi. Normada bir kunda yodga bo'lgan ehtiyoj 180-200 mikrogramni tashkil qiladi. Yod organizmga suv orqali, oziq-ovqatlar orqali, poliz mahsulotlari orqali organizmga tushadi. Shundan 5 mikrogramgina suv orqali organizmga tushadi. Navbatdagi endemik kasallik bu endemik karies, ya'ni ichimlik suvida fitorning miqdori 0,7 mg litrdan kam bo'lsa, tish kariesining rivojlanishiga olib keladi. Ya'ni tishning emal qavatlarida qora dog'larning bo'lishi bilan paydo bo'lishi bilan xarakterlanadi. Endemik karies kasallik sifatida unchalik xavf tug'dirmasa-da, lekin ko'pgina surunkali kasalliklar, surunkali tonsillit, surunkali revmatizmlarni kelib chiqishiga moyillik yaratadi. Endemik fluoroz ichimlik suvida fitor miqdori 1,5 mg'dan oshganda kelib chiqadi. Tishning emal qavatida sariq dog'larning paydo bo'lishi, tishning emal qavatining yemirilishi, suyaklanish darajasigacha yetib boradi-da, tananing noproporsionalligi, suyaklarning mo'rtlashishi bilan kechadi. Normada
ichimlik suvida ftorning miqdori 0,7 mg litrdan 1,5 mg litrgacha bo'lishi kerak. Shundagina suyaklar va tishlarning normal rivojlanishi va minerallashuviga yordam beradi. Navbatdagi endemik kasallik bu asosan ko'proq yosh bolalarda uchraydi, ya'ni ham to'g'rirog'i o'sha ko'krak yoshdagi bolalar, ya'ni suvni ovqatlantiradigan bolalarda uchraydi. Agar bolalarda beriladigan aralashmasi suvli muhitda tayyorlanadigan bo'lsa, suvli muhitda nitrat miqdorining miqdori 45 mg'dan yuqori bo'ladigan bo'lsa, bola oshqozonchasiga tushganda nitrat nitritga tiklanadi. Nitrit esa qonda gemoglobin bilan birikib, met gemoglobinemiyalarni hosil qiladi. Bu esa to'qimalarda kislorodning tanqisligi, ya'ni gipoksiyalarni keltirib chiqaradi. Mana shunday endemik kasalliklar, yuqumli kasalliklarni oldini olish uchun albatta biz ichimlik suv sifatiga qo'yiladigan talablarni bilishimiz kerak. Navbatdagi mavzuimiz ichimlik suviga qo'yiladigan gigiyenik talablar. O'zbekiston Respublikasining davlat standarti 950/2011 yil bo'yicha ichimlik suvi quyidagi talablarga javob berish kerak. Birinchi, organoleptik ko'rsatkichlari jihatdan bezarar bo'lish kerak. Ya'ni organoleptik ko'rsatkichlar deganda ko'ruv hamda sezgi organlari orqali baholaydigan ko'rsatkichlar, ya'ni rangsiz, ta'msiz, hidsiz, tiniq bo'lishi kerak va kishining tetiklashtiruvchi quvvatga ega bo'lishi kerak. Kimyoviy tarkibi jihatdan bezarar, zaharli va zararli moddalardan xoli bo'lishi kerak. Tarkibida patogen mikroorganizmlardan xoli bo'lishi kerak va radioaktiv xavfsiz bo'lishi kerak. Mana bu yerda tablizalarda ichimlik suviga qo'yiladigan gigiyenik talablarning me'yorlari, standart ko'rsatkichlari ko'rsatilgan. Masalan, organoleptik ko'rsatkichlari bo'yicha ta'mi va hidi 2 balldan oshmasligi kerak. Rangi 20 gradusdan oshmasligi kerak. Tiniqligi 30 sm'dan oshmasligi kerak. Ichimlik suvini mikrobiologik xavfsizligini ko'rsatuvchi ko'rsatkichlarga ham mana bu davlat standarti bo'yicha umumiy mikroblar soni, koli indeks, koli titrlar kiradi. Umumiy mikroblar soni bu 1 ml suvdagi ichak tayoqchalari soni, bu 100 tadan oshmaslik kerak. Ya'ni 1 ml suvni pepton agarida ekkanda 24 soat ichida 37 gradusli haroratda o'sib chiqadigan umumiy kolonnalar soni bilan ifodalanadi. Koli indeks bu 1 litr suvdagi ichak tayoqchalar soni 3tadan ko'p bo'lmasligi kerak. Koli titri esa bu bitta ichak tayoqchasi uchraydigan eng kam suv miqdori hisoblanib, bu 300 ml'da bitta ichak tayoqchaning borligi bilan xarakterlanadi. Qanchalik suvda koli titr baland bo'lsa, suv epid jihatdan shunchalik xavfsiz bo'ladi. Suvning kimyoviy tarkibi bo'yicha ko'rsatkichlari, demak, suvda alyuminiy 0,2 mg'dan oshmasligi kerak, bariy 0,1 mg'dan oshmasligi kerak, qurg'oshin 0,0 mg'dan oshmasligi kerak, nitratlar 45 mg litrdan oshmasligi kerak, nitritlar 0,3 mg'dan oshmasligi kerak, suvning qattiqligi 7-14 mg ekvivalent litrdan oshmasligi kerak, suvning oksidlanishi 4 mg kislorod litrni tashkil qilish kerak, sulfatlar 500 mg litrgacha bo'lishi kerak, xloridlar 250 mg litrgacha bo'lishi kerak. Xuddi shuningdek, suv radiatsion jihatdan ham xavfsiz bo'lishi kerak. Ya'ni alfa nurlarning umumiy hajmi faolligi 0,1 bekkerel litrdan oshmasligi kerak. Beta nurlarniki esa 1 bekkerel litrdan oshmasligi kerak. Mana shunday ichimlik suviga talablarga javob berish uchun albatta biz suvdan sinamalar olishimiz kerak. Sinamalar maxsus batometr asbobi yordamida olinadi. Ya'ni suvning yuzi qatlamidan, suvning o'rta qismidan va suvning tubidan olinib, bakteriologik hamda kimyoviy tekshirish uchun laboratoriyalarga yuboriladi. Laboratoriyalarda virusologlar, gigiyenistlar, bakteriologlar, toksikologlar, radiologlar jihatdan suv tekshiriladi va tahlil qilinadi. Ichimlik suvini tozalash usullari.
Demak, ichimlik suvi asosan ikki xil usul yordamida tozalanadi. Birinchisi asosiy usullar, ikkinchisi maxsus usullar. Asosiy usullarga fizikaviy usullar yordamida suvni zararsizlantirish va kimyoviy usullar yordamida zararsizlantirish. Maxsus usullar bu suvni dezodoratsiyalash, suvni tindirish, suvni yumshatish, suvni koagulyatsiya qilish, suvni fitorlash, suvni fitorsizlantirish va hokazolar kiradi. Suvni kimyoviy birikmalar bilan zararsizlantirish asosan suvni xlorlash orqali amalga oshiriladi, suvni kumush ionlari bilan zararsizlantirish va suvni ozonlash orqali amalga oshiriladi. Suvni xlorlash butun dunyo bo'ylab suvni zararsizlantirishning tan olingan eng yaxshi usuli hisoblanadi. Buning uchun xlorli eritma va gazsimon xlorlardan foydalaniladi. Xlorli ohak tarkibida 36%gacha aktiv faol xlor bo'lishi kerak. Amalda qo'llaniladigan xlorli ohak tarkibida odatda 20-25% faol xlor bo'ladi. Xlorli ohak uchuvchan bo'lganligi uchun o'zini aktivligini tezda yo'qotadi. Shuning uchun xlorli ohak qorong'i joylarda, quruq, salqin joylarda va germetikligi ta'minlangan idishlarda xlor saqlanishi kerak. Suvni xlorlashni tashkil qilish quyidagi bosqichlar orqali kechadi. Suyuq xlor uchun asbob-uskunalarning sozligi, xlorni yetarli dozada bo'lishi, xlorni suv bilan aralashtirish va ma'lum vaqt xlorning suvda bo'lishi. Ya'ni suvni xlorlash yoz kunlari 30 daqiqa, qish kunlari esa 1 soatgacha davom etadi. Suv to'liq bakteriologik jihatdan toza deb hisoblanadi. Qaysi kim suv tekshirilganda qoldiq xlor 0,3-0,5 mg litr atrofida bo'lsa, agar tekshirilganda xlor qoldig'i 0,3 dan past bo'ladigan bo'lsa, bu suv to'liq zararsizlantirilmagan degan xulosaga kelinadi. Agar 0,5 dan yuqori bo'ladigan bo'lsa, ortiqcha xlor solingan bo'ladi va bu suv albatta aktivlangan ko'mir ta'sirida yoki karbokteragillar orqali o'tkazib olinishi kerak. Kimyoviy usullardan ikkinchisi suvni ozonlash. Demak, ushbu gaz kuchli oksidlovchi xususiyatga ega. Buning natijasida atomar kislorod hosil bo'lib, patogen mikroorganizmlar nobud bo'ladi va organik moddalar suvda oksidlanadi. Bakteriyatsiya ta'siriga qo'shimcha ravishda gaz zararsizlanuvchi va foydali xususiyatga ega. Suvni ozon bilan zararsizlantirish muddati 3-5 daqiqa davom etadi. Suvni ozonlashni xlorlashdan bir qator afzalliklarga ega bo'ladi. Suv ozon bilan dezinfeksiyalash tezroq, ya'ni bir necha daqiqagacha suv batamol bakteriyatsiya sifatidan yuqori darajada zararsizlantiriladi va uning afzallik tomoni suvning ozonlashda suvning organoleptik ko'rsatkichlariga umuman ta'sir ko'rsatmaydi. Suvni kumush ionlari bilan zararsizlantirish kumushning konsentratsiyasi va suvning harorati qanchalik normada bo'lsa, u shunchalik yaxshi dezinfeksiya qilinadi. Suvni kumush ion bilan zararsizlantirishda bakteriyatsiya xususiyati juda yuqori bo'ladi, lekin xlorga qaraganda sekinroq harakat qiladi va suvda kumushning qoldiq konsentratsiyasi 0,05 mg'dan oshmasligi kerak. Asosiy usullardan ikkinchisi bu fizikaviy usullar bilan suvni zararsizlantirish. Demak, fizikaviy usullarga kiradi suvni qaynatish, sterillash, ultrabinafsha nurlar bilan yuqumsizlantirish, suvni yuqori shovqin bilan zararsizlantirish, suvni kuchli tok bilan zararsizlantirish, gamma nurlari bilan zararsizlantirishlar kiradi. Eng oddiy usuli, demak, fizikaviy usullardan bu suvni qaynatish hisoblanadi va bu 3-5 daqiqada qaynatilgandan keyin suv to'lig'icha xavfsiz bo'ladi. Uning noqulayligi bu usul ko'p miqdordagi suvni zararsizlantirish uchun qo'llanishning iloji yo'qligi va keyinchalik sovutish zaruriyatini bo'lishi hisoblanadi. Fizikaviy usullardan eng maqbul usuli gigiyena jihatdan bu ultrabinafsha nurlar bilan suvni zararsizlantirish hisoblanadida suvning ultrabinafsha nurlar bilan zararsizlantirishning bakteriyatsiya xususiyati juda yuqori bo'ladida organoleptik xususiyatiga ta'sir
ko'rsatmaydi. İçimlik suvining sifatini yaxshilashning maxsus usullari. Maxsus usullariga kiradi bu dezodoratsiyalash, suvning ta'mini yaxshilash, qulansa hiddan xoli qilish, suvni temir birikmalaridan xoli qilish, suvni ortiqcha tuzlardan xoli qilish, suvni dezaktivatsiyalash, ya'ni radioaktiv moddalardan suvni xoli qilish va suvni yumshatish va suvni koagulyatsiyalash kiradi. Suvni koagulyatsiyalashda Koagulyant tariqasida alyuminiy sulfat, temir sulfat suvga solinadida, ular suvda gidrolizga uchrab, alyuminiy sulfat, temir sulfat hosil bo'ladi. Bu erimaydigan tuzlardan eriydigan tuzlarga aylanib, suv yumshoq holga keladida va tiniq holga keladi. Ya'ni suvni bartaraf qilinadigan qattiqligi yo'qotiladi. Normada suvning qattiqligi 7-14 mg litrdan oshmasligi kerak, mg ekvivalent litrdan oshmasligi kerak. Aholi uchun suv manbalari biz asosan foydalanamiz. Bu yomg'ir suvlari, yer usti suv manbalari va yer osti suv manbalaridan foydalaniladi. Suv manbayi ifloslangan deb tan olish mumkin. Agar suvda ifloslanishning bitta emas, balki bir nechta kimyoviy ko'rsatkichlari bo'lsa, suvda bakterial ifloslanish ko'rsatkichlari bir vaqtning o'zida topilsa va ifloslanish suv manbayining sanitar ekspertizasi bilan tasdiqlansa. Suv manbalarini tanlash tartibi. Bizga ma'lumki, ikki xil suv manbalari mavjud. Yer osti suv manbalari va yer usti suv manbalari. Yer osti suv manbalari bular buloq suvlar, chashma suvlar, oraliq suvlar, yer osti suvlari va artezan suvlari kiradi. Yer usti suv manbalari esa suv omborlari, suv havzalari, ko'llar, daryolar, dengiz, okeanlar va boshqalar kiradi. Demak, yer osti suv manbalari bu markazlashmagan suv ta'minotiga kiradi. Yer usti suv manbalari esa bu markazlashgan suv ta'minotiga kiradi. Markazlashtirilmagan suv ta'minoti yer osti suvlari tomonidan tashkil etilgan suv har xil suvli qatlamlardan va har xil chiqindilardan tortib olinadi, lekin ko'pincha yer osti suvlari ifloslanishdan himoyalangan, suv qatlami qanchalik chuqur bo'lsa, suv shunchalik toza bo'ladi. Shaxta quduq suvlari ham markazlashtirilmagan suv ta'minoti bilan bog'liq bo'ladi. Bularda tozalash amalda oshirilmaydi. Bular to'g'ridan-to'g'ri ichishga yaroqli hisoblanadi. Lekin mana shu yer osti suvlarining atrofining sanitar himoya zonasi xonaqarli bo'lish kerak. Xavfsiz talablar. Yer osti suvlarining ifloslanishiga yo'l qo'ymaslik uchun ifloslanish manbasidan 20-30 metr balandlikda joylashtirish tanlanadi. Chunki barcha ifloslantiruvchi manbalardan uzoqroqda bo'lishi kerak. Agar ifloslantiruvchi manbalar balandroqda bo'lsa, u holda kamida 80-100 metr masofa bo'lishi kerak. Yer usti suv manbalari bu ochiq suv havzalari suvning ifloslanish darajasini yuqori bilan ajralib turadi. Bu faslga va hatto ob-havoga qarab ham o'zgarib turadi. Masalan, yomg'irdan keyin ayniqsa aholi punktlari yaqinida maishiy va sanoat oqova suvlari tashlandiq joylarda kuzatiladi. Epidemik nuqtai nazardan ochiq suv manbalari xavfli hisoblanadi. Suv inshootlarini manbalarini sanitar himoya zonalari. Demak, birinchi aylanma zona bo'ladi, bu qat'iy nazorat hududi bo'ladi. Bu yerda suv inshootlari, suv nasoslari qurilgan bo'lib, yagona kishilar kirishi qat'iyan man qilinadi. Ikkinchi aylanma zona bu chegara hududi hisoblanadi. Uchinchi aylanma zona bu kuzatish chegara zonasi hisoblanadi. Xulosa qilib aytganda, suv insoniyat uchun fiziologik, gigiyenik, shuningdek xalq xo'jaligidagi muhim ahamiyatga ega bo'lishi bilan birgalikda suv orqali kelib chiqadigan yuqumli kasalliklar, endemik kasalliklarni oldini olish muhim ahamiyatga ega. Shuningdek, aholini sog'lomlashtirishda suvning ishtiroki juda ham muhimdir. E'tiborlaringiz uchun rahmat.